Assalomu alaykum. Vashingtondagi studiyamizda men Navbahor Imamova. Markaziy Osiyoning ikki yirik davlatida o'zgarishlar davri. Qozog'istonda rahbar yangilangani nimani anglatadi? Nimaga yetaklaydi? Shu savol hozir g'arbda qizg'in muhokamada. Bu munozaralarda eng ko'p tilga olinayotgan haqiqat O'zbekistonda prezident Shavkat Mirziyoyev boshlagan islohotlar. Amerika va Yevropa tahlilchilari nazarida Mirziyoyev nafaqat O'zbekistonni, balki butun mintaqani yangi zamonga yetaklay oladi. Agar hozirgi yo'lida davom etib, konkret natijalarga erishsa. O'zbekiston yetakchilik qilishi va real o'zgarishlarga olib borishi uchun xalq dadilroq harakat qilmog'i lozim, deydi ekspertlar. Qozog'istondagi yangilanish to'lqini aslida O'zbekistonga bosim. Uni raqobatga, o'z kelajagi uchun qattiqroq kurashga chorlasa ajab emas. Mirziyoyev o'tgan bir yil ichida Qo'shma Shtatlar, Fransiya va Germaniyada bo'lib, bu davlatlarni respublikada sarmoya qilishga undadi. Yirik kelishuvlarga imzo chekdi. AQSh Kongressida hozirda Markaziy Osiyo va xususan O'zbekiston bilan hamkorlik. Unga yordam xususida munozaralarga guvoh emasmiz. Lekin bilamizki, Amerika qonunchilari respublikadagi bugungi jarayonlardan mamnun. Strategik sheriklik ortidagi maqsadlarga erishish uchun O'zbekiston hozirgi yo'lda davom etishi kerak degan gaplar quloqqa chalinadi. Yevropa parlamenti a'zolari nazarida ham O'zbekiston to'g'ri yo'lda. Oshkoralik, inson huquqlari va qonun ustuvorligi, iqtisodiy, siyosiy erkinliklar uchun yo'l ochilaverishi kerak. O'zaro manfaatlar tubida shu omillar yotadi va aynan ular asosida hamkorlik kengayishi lozim, deydi Strasburg va Bryusselda yig'ilib turadigan qonunchilar. Yevroparlament a'zo davlatlarni O'zbekistonda siyosiy va demokratik islohotlar amalga oshirilsin deya targ'ib qilishga chaqirmoqda. Adliya mustaqilligi, advokatlar erkinligi, mustaqil parlament, erkin saylovlar, inson huquqlari himoyasi, jinsiy erkinlik, imkoniyati cheklangan insonlarning manfaatlari, ozchilikdagi guruhlarning haq-huquqlari, matbuot erkinligi, xavfsizlik kuchlarining javobgarligi, qonun ustuvorligi, fuqaro jamiyati taraqqiyoti, qonunchilarning rolini oshirish. Yevropa Ittifoqi O'zbekistonda shu jabhalarda katta o'zgarishlar bo'lishini istaydi va respublikaga yordam ko'rsatishda shu yo'nalishlar dolzarb deb belgilanadi. Tuzum adolatga bosh egishini ko'rsatishi lozim, deydi qonunchilar. Sud, adliya tizimi va huquq tartibotida mas'uliyat va professionalizmni oshirish zarur. Yevroparlament ko'rsatmasida iqtisodiy erkinlikni oshirish va biznes loyihalar samara berishini ta'minlashdagi vazifalar ham qayd etiladi. Biznes muhit va ish sharoitini yaxshilash, ma'muriy javobgarlikni oshirish, valyuta liberalizatsiyasi, qashoqlikka qarshi kurash va iqtisodiy ijtimoiy tafovutlarni bartaraf etish yo'lida hissa qo'shish ko'zda tutilgan. O'zbekiston hukumatini huquq himoyachilarini hurmat qilish, xalqaro kuzatuvchilar va tashkilotlar bilan ishlab, ular bemalol faoliyat yurita olishi uchun zamin yaratish, tartib-qoidalarni osonlashtirish, muntazam muloqotni yo'lga qo'yish, qamoqxona va hibsxonalardagi vaziyatni yaxshilash, Birlashgan Millatlar Tashkiloti va boshqa xalqaro organlarning tegishli qismlari bilan yaqindan ishlab, qiynoqlar, huquqbuzarlik va qonunbuzarlik hollariga qarshi real kurash olib borish yo'lida ham Yevropa Ittifoqi O'zbekistonga yordam ko'rsatish kerak, deyiladi Yevroparlament ko'rsatmasida. Respublikada huquq bilan bog'liq ahvol qanday ekani haqida ishonchli va xolis ma'lumot to'planishi lozim. Yevroparlament erkinlik va adolatga urg'u berar ekan, jurnalist va axborot vositalarining huquqlari, diniy huquqlar, erkin harakatlanish huquqi singari talablarni alohida qayd etib, har qanday sharoitda bu erkinliklar hurmat qilinishi zarurligi. Ekstremizm yoki boshqa biror tahdidni ro'kach qilgan holda fuqarolarning huquqlari poymol etilmasligi lozimligini uqtiradi. Muxolif fikrlar, tanqidiy materiallar, amaldagi siyosatni savolga tutish, illatlar va nozik masalalarni ko'tarib chiqqani uchun fuqarolarni jazolash xalqaro qonunlarga va mamlakat qonunlariga zid ekani yodda tutilishi zarur. O'zbekistondagi yangicha pasport va shaxsiy guvohnoma siyosatini ham o'rganib, ittifoqqa bu qanchalik ta'sir qilishi haqida tahlilnomalar so'ralmoqda. 2019-yildan boshlab blok fuqarolar O'zbekistonga vizasiz borishi mumkin. Markaziy Osiyo yadro qurollaridan xoli hudud ekani ham olqishlanib, mintaqani toksik va radioaktiv chiqindilardan tozalash dasturlari davom etishi lozimligi aytiladi. Mintaqada siyosiy va etnik mojarolarning oldini olish, qoradori savdosi, uyushgan jinoyatchilik, radikalizm va terrorizmga qarshi kurashda ham O'zbekiston muhim rol o'ynashi tan olinadi. Migratsiya va atrof muhit muhofazasi bilan bog'liq masalalarda ham shunday yondashuv belgilangan.
Yevropa e'tiboridagi yana bir yo'nalish bu korrupsiya, moliyaviy tovlamachilik va soliqdan qochish singari hollarga qarshi choralarni kuchaytirish. O'zbekiston moliyaviy tizimlari global talab va me'yorlarga moslashishda madadga muhtoj. Yevropa ittifoqi O'zbekistonning jahon savdo tashkilotiga kirishini quvvatlaydi va unga bu borada ko'maklashmoqchi. Biznes muhitini yaxshilash, to'g'ridan-to'g'ri sarmoya jalb etishda yordamlashmoqchi. Shuningdek, blok a'zolari O'zbekiston bilan xalqaro loyihalarda hamkorlik qilishga undalmoqda. Prioritetlar sifatida belgilangan vazifalar yuqorida qayd etilgan maqsadlarga erishish uchun O'zbekiston hukumati bilan ishchil kelishib olish zarur. Blok sifatida ham a'zo davlatlar alohida ham. Blok 1999-yildan beri O'zbekiston bilan bunday kelishuvga erishmagan. Hukumat, parlament, sud, nohukumat sektor va biznes, tijorat barcha jabhalarda hamkorlikni jadallashtirish uchun zarur mexanizmlar ishlab chiqish kerak. Bu esa O'zbekiston bilan serqirra muloqot taqozo etadi. Yevroparlament ko'rsatmalarida eng ko'p tilga olinadigan yo'nalish demokratik islohotlar va inson huquqlari himoyasi. Bu esa Yevropa ittifoqi O'zbekiston bilan rishtalarda nimani ustun qo'yayotganidan darak beradi. Biroq tahlilchilar hozircha bu ko'rsatmalar asosan qog'ozda ekanini eslatadi. Amalda bu tashabbuslar qanday aks etadi? Yevropa rasmiylari va diplomatlari qanday taktikalarni qo'llagan holda O'zbekiston bilan til topishadi? O'tmishdagi xatolardan qanchalik saboq olinadi? Toshkent nima istaydi? O'zbekiston o'z manfaatlarini qanday tushuntirib, nimani olg'a suradi? Hamkorlik samarasini mana shu omillar belgilaydi. Vashingtondan men Navbahor Imomova.